Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatib borayotgan obunachilar. 2025-yil 1-aprel. Mana parni qulpinoylarimizni ochyapmiz, ko'rishlaring mumkin. Shu qilayotgan mehnatlarimizga like, подписаться bosib, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana gullarga ham e'tibor beringlar. Shu qilayotgan mehnatlarimizga like bosib, bizni qo'llab turinglar. Eng ko'p maksimalni jo'natgan tanishlaringga 2 kilo qulpinoydan beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana bu tomonlarni mana ochyapmiz. Mana gullari chamalab gullayapti. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatib borayotgan obunachilar. 2025-yil 1-aprel. Mana parni qulpinoylarimizni ochyapmiz, ko'rishlaring mumkin. Shu qilayotgan mehnatlarimizga like, подписаться bosib, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana gullarga ham e'tibor beringlar. Shu qilayotgan mehnatlarimizga like bosib, bizni qo'llab turinglar. Eng ko'p maksimalni jo'natgan tanishlaringga 2 kilo qulpinoydan beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana bu tomonlarni mana ochyapmiz. Mana gullari chamalab gullayapti. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.